Assalomu alaykum barchaga. Universitet binosida, o'zingizning ofisingizda namoz o'qishga nima yetsin, to'g'rimi? To'g'ri, yaqin masjidga borib namoz o'qisangiz bo'ladi. Endi Chikagoda turganim uchun universitetimiz Chikagoda, eng yaqin masjidga mashinada 5 minut bo'lsa, borgunizcha, namoz o'qigunizcha hammasi bo'lib yarim soat 40 minut ketadi. Uni bilamiz, o'qituvchi odamlar odatda professorlar band bo'ladi. Shuning uchun ham ofisingizni o'zingizda o'qisangiz baribir qanaqadir afzalliklari bor-da. Chunki kun mobaynida charchaysiz, borib tahorat qilib kelasiz, yuzingizni yuvasiz, qo'lingizni yuvasiz, xullas ancha yengil tortasiz. Namoz o'qir ekansiz, Allohdan so'raysiz, Robbi zidni ilma, Alloh bilimimni oshirgin debda, tilimni tugunini yechgin, talabalarga chiroyli dars bering, talabalarga to'g'ri tushuntirib bering debda, to'g'ri niyatda, ofisingizni o'zida-da. Buni o'zini qanaqadir baxti bor baribir. Ba'zi bir mamlakatlarda universitet professorlari yoki maktab o'qituvchilari maktab binosida namoz o'qishga ruxsat yo'q ekan. Bu ming afsus. Bu menga o'sha 60-70-yillarda bo'lgan sobiq Sovet ittifoqini repressiya paytlarini eslatadi. Men buvimlardan eshitganman. Rahmatli buvamlar o'qituvchi bo'lganlar, 9 ta farzandlari bo'lgan. 3 ta o'g'il, 6 ta qiz, adamlar ikkinchi farzand, 45-yilda tug'ilganlar. Xullas kalom o'sha 60-yilda bo'lsa kerak. Buvamlar rahmatli uyga kelar ekanlar-da, kechqurun de keyin buvimlardan so'rar ekanlar, "Bolalar uxlayaptimi? Ha. Pardalarni yopdingmi? Ha. Shag'amlarni o'chirdingmi? Ha. Bo'pti, unaqada namoz o'qib olaman." Chunki bolalarim agar meni namoz o'qiyotganimni ko'rsa, maktabda aytib qo'ysa, "Men o'qituvchiman. Menga ancha-muncha gap tegadi, bolalaringga ham gap tegadi" debdi. Shuning uchun ham balkim duo qilgan bo'lsalar kerak. Mendan keyin bolalarim, farzandlarim bemalol namoz o'qisin debdi. Mana hozir o'qituvchiman, Amerika Qo'shma Shtatlaridaman. Allohga behisob shukr. Universitet binosida, ofisimni ichida, xohlasam eshikni ochib, xohlasam eshikni yopib namoz o'qiy olaman. Boshqa mamlakatlarda ham o'qituvchilar universitet binosida, o'zlarining ofislarida bemalol namoz o'qishlarini Allohdan so'rab qolaman. Amin.